Sağlıq dostlar faydası. Hasan al-Basri rahimahullah aytadilar. Bu dünyada sağlıq dostlarını köpaytirin. Çünkü ular qiyamət günüdə fayda beradilar. Ularını köpaytirin və yaqından tanin. Qanday qilib fayda berishadi deb so'rashdi. Jannat ahli jannatda ekanlar bu dünyadaki dostlarını, bu dünyadaki holatlarini eslashadi. Ulardan biri mening falonchi do'stimga nima bo'ldi ekan deydi. Meni maktabda yoki mahallada yoki universitetda yoki ishxonada bir do'stim bor edi. Men uni jannatda ko'rmayapman. Unga nima bo'ldi? Unga u jahannamda deyiladi. So'ng bu mu'min aytadi: "Yo Robbim, jannatda meni huzur halovatim to'liq bo'lishi bu do'stimsiz mumkin emas." Shunda Alloh taolo buyuradi: "Uning do'sti jahannamdan jannatga olib chiqiladi." Bir solih amal qilgani uchun yoki kechasi qoyim bo'lgani, kunduzi roza tutgani, Qur'on o'qigani yoki sadaqa bergani uchun chiqarilmadi. Uni do'sti shafaat qildi. Jannatdagi do'sti hurmati uchun unga olib chiqib berildi. Jahannam ahli aytadi: "Uni kim shafaat qildi ekan? Otasi shahid ekanmi? Yo'q. Akasi shahid ekanmi? Yo'q. Farishtalar yoki payg'ambarlar uni shafaat qilishibdimi? Yo'q. Uni falonchi do'sti shafaat qildi." Shunda jahannam ahli: Şafi'in ve la sadiqin halim. Biz uchun shafaat so'raydigan ham qalin do'st ham yo'q. Qani endi dunyoga qaytsak-u mu'minlardan bo'lsak deyishadi.